Assalamu alaikum kıymetli tomoşabin. Tezkor yeniliklerden haberdar buluş için podpisatsiya va like tugmalarini basib qo'yishni unutmang. Xabaringiz bor, Taliban harakati Afg'onistonni egallab olganidan so'ng Ashraf G'ani prezidentlikdan iste'fo berdi va mamlakatdan qochdi. U Birlashgan Arab Amirligidan boshpana topdi. Shundan so'ng jamoatchilik orasida uning Kobulni 169 million dollar pul bilan tark etgani haqida xabarlar tarqaldi. Kecha 8 sentyabr kuni Ashraf G'ani o'zining Twitter sahifasida Kobulni tark etish hayotidagi eng qiyin qaror bo'lgani haqida yozib qoldirdi. U o'z xalqini tashlab ketishga majbur bo'lganini, mamlakatni tark etishi Kobul va 6 million aholining hayotini saqlashning yagona yo'li bo'lganini aytib, afg'on xalqidan kechirim so'radi. Kobuldan ketish hayotimdagi eng qiyin qaror edi, lekin 6 million aholining hayotini saqlab qolishning yagona yo'li shu deb o'yladim. Men hayotimning 20 yilini afg'on xalqi bilan birga demokratik farovon va suveren davlat qurishga bag'ishladim. Hozir ketishimdan oldingi voqealarga uzoq to'xtalmoqchi emasman. Shunchaki ketayotganimda xalqning millionlab pullarini olib ketganim haqidagi asossiz da'volarga oydinlik kiritmoqchiman. Bu ayblovlar mutlaqo yolg'on deya tweet qoldirgan 72 yoshli Ashraf G'ani. Bundan tashqari Ashraf G'ani o'z chiqishida ayni vaqtda Birlashgan Arab Amirligida ekanligini tasdiqlagan. Qayd etish kerakki, G'ani Afg'onistonni tark etgan ilk kunlarda uning qayerdaligi so'roq ostida qoldi. Bu davr mobaynida ommaviy axborot vositalari turli norasmiy xabarlar tarqaldi. Ma'lumot o'rnida joriy yilning 15 avgust kuni Taliban harakati Afg'oniston poytaxti Qobul shahrini jangsiz egalladi. Mamlakat prezidenti Ashraf G'ani o'sha kuni iste'foga chiqqanini e'lon qildi. U o'zining ushbu qarorni mamlakat bo'ylab qon to'kilishining oldini olish deya izohlagan.